Jeyo ikkinchi Jim kiyim. turing, jim. Jeyo, Jeyo. Uch marta aytishim kerakmi Jeyo deb, yana bitta Jeyo. Jeyo deb aytmadim bunisiga. Tepada bor edi. Jeyo 14-kill. Если что, hisoblang pullaringizni. Yo, what's up, youtuberlar, sizlar bilan Jeyo. Bugun ko'pchilik kutgan va siz kutgan video, ya'ni donatlar yomg'iri videosiga xush kelibsiz. Videoni boshlamasimizdan oldin kanalga obuna bo'lib, like bosing. Bu bizga motivatsiya bo'ladi. O'zimizni shaxsiy niqobimizda video ola olmadik. Sababi bu yerda Game Clubga niqob bilan ruxsat bermadi. Like bosib bo'lgan bo'lsangiz, videomizni boshlaymiz. Hozirda Bonikaga challenge beramiz. Challenge shundan iboratki, klassik matchda kill qilib, har bir killida Jeyo deb baqirish kerak. Hatto bo'lmasa ham baqirish kerak. Har bir kill uchun 300 rubldan YouTube oladi. Qidiramiz hozir. Wielkie dzięki! Klassik match boshlaysiz. Har kill qilganingizga Jeyo deb baqirasiz. Nechta kill qilsangiz, har biriga 300 rubldan. Jeyo deb обычно aytib qo'yaman, uncha unaqa Jeyo deb baqirmasam kerak endi. Yaxshi, Bonika tayyor ekan, bo'lmasa biza challenge'imizni boshladik. Вот Bonika o'zi samolyotdan sakradi, biza challenge'imizni berdik. Ko'ramiz, nechta kill qila oladi, necha rubl bizadan yuta oladi. Ko'rib chiqamiz albatta. Shu uyda uraman, uraman. Ehtiyot bo'ling. Mana kelyapti. Voy. Jeyo birinchi killim, Jeyo. Marked a location. Всё, aytdim mana. Kill qilgandan keyin Jeyo desa g'alati eshitilar ekan, to'g'risi. Marked a location. Marked a location. Да, bit qilmang voy. Jeyo ikkinchi. Turing. To'xtanglar. O ana. Odam bor. Sezasizlar? Odam Ya. keldi. Watch out! Gapirmay turinglar, men o'zim otaman. Tepamiz. Uchinchi kill Jeyo. Odam bor. Otaman o'zim, otaman. Watch out! Ikkita, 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 Watch ikkita, out! uchta ekan. Watch out! Bo'ladi. Bittasini Yaxshi, ok. yana ikkita bor. Marked a location. Hozir menga ochilsin, menga ochilmayapti. Mana yerda ham bor. Mana shu yerda. Watch out! To'xtanglar, bot Marked a ekan bular. location. Watch out! Watch out! Watch out! Watch out! Watch out! Yaxshi. Ya bu yerda botlar вообще ko'p. Awesome. Watch out! Watch out! Baqirish esimdan On chiqib my qolyapti. way. Marked a location. Uning nimaga qarab tursin? Voy, ne? Voy, otmanglar. Jeyo oxiriga kelgan aytdimi? Buncha qiyin bu oxirida Jeyo deyish. Oxirida Jeyo deyish buncha qiyinligini bilmadim, lekin sizning miya faoliyatingizni tekshirmoqchimiz. Sakrida ko'rish kerak xetda. Chigirtka bir sakradi, ikki sakradi. Uchinchisida qo'lga tushdi. Jeyo yana bitta kill. O'q tushishganni. Ikkitasini ok. Kuchaytirib tashlab. Jeyo, Jeyo. Uch marta aytishim kerakmi Jeyo deb, yana bitta Jeyo. Otaman, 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 otaman. Oldin uraman, keyin otaman. Sabr. Otganni qo'li sinsin. Oyog'ini Help! Bilmayman, kimdir otyapti. Jeyo. Labbay, shotdaman. Awesome. Yo, uning nima guruh qanday? Urg'unim jinni olib qo'ydi. Mashinada o'tirsanglar deyman. 11 ta Jeyo bor. Серьезно? Layklarni ko'paytiringlar. Qatta ekan, qatta ekan. Mana mana. Nazot pas. Odammi bu, botmi? Urg'uni yaxshi beryapti. Bot ekan bu. Yaxshi. Balbes. David qiling. Mashinaga chiqsangiz keyin ketamiz. O'qim yo'qotmang. Jeyo deb aytmadim bunisiga. Hammasini bemalol otasiz. Watch out! Marked a location. Marked a location. Watch out! Watch out! Jeyo 13-kill. Marked a Mana bu location. 14-kill bo'ladi hozir. Bitta killimi chopishdi Ha, baribir tepada ham bor grязlar. edi. Mana bu tepada bor edi. Watch Jeyo out. 14 kill. Awesome. Если что, hisoblang pullaringizni. Okay. Jeyo 15 kill. Если что. Watch out. Jeyo 16 kill. Mana buni oting. Qaysi? Otam o'zi. Bu jinni urg'uni olib qo'ydi, qarang. Menga qaramay kutyapti. Voy. Voy voy voy, yomon. Jeyo 17 kill. Daryoda ham odam bor, tez. Voy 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 voy. Mana shu mani uryapti. Jeyo 18 kill. Oting, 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 mayga. Bittasi nok. Yaxshi ursin ham. Ikkinchisi ham nok. Jeyo, Jeyo yana ikkita kill hisobimizga yozildi, если что siga. Jeyo 21 kill. Bonikaga yana bir qo'shimcha challenge. Agar top 1 oladigan bo'lsa, jami hisobiga yana 500 rubl qo'shiladi. To'xtang, to'xtang. Qo'shimcha 500 rubl yutib olasiz. Top 1 olsang, xudo xohlasa top 1 olamiz-da endi. Go like'larni bosinglar, chat. Top 1 ham olishimiz kerak komandadagilar. Tachka yuribdi yerba. Most. Zo'r. Yana bitta bor. Watch out. Voy, shunday bo'ldi. Jeyo 22 kill. Awesome. Awesome. Erba kelyapti orqada. Yotdi. Watch out. Watch out. Watch out. Uzr, otib qo'ydim. Mana Burada. Help. Vaqtdan apalaringni. Ha, chiqo. Yaxshi. Qo'y maylida. Man daraxt orqasida. Voy, mani David qilganini, voy, svolochlar. Bonika o'lib ketdi. Lekin bu o'yin tugagan degani emas, chunki oldinda top 1 uchun kurash turibdi. Ikkinchi sifatda. Da, kezdi kecha o'zi endi. O'yin yaxshi ketyapti. Ozgina ikkita odam qoldi, уже bitta qoldi. Ko'ramiz, ko'ramiz. Хорош! Zo'r. Gapiring endi, Jeyo, gapiring, We are gapiring. number one. Gapiring, man sizni eshitaman. Nechta qildingiz? 23 ta. 23 marta Jeyo dedim jag'im tinmay. Da, 300 rubldan 23 kill, и keyin top 1 ga 500 rubl edi. Challenjlarimizda Bonika 23 ta kill hamda top 1 ni qo'lga kiritdi. Jami hisobda 7400 rubl yutib oldi. Tabriklaymiz Bonika. To'ylarda qaytarardim. Wielkie dzięki. Voy, Jeyo, спасибо от души. Reclaim in 23 Talk Hill Va Top 1. Rahmat donat uchun, joningiz sog' bo'lsin, pullaringiz ko'p bo'lsin. Bizni kuzatayotgan insonlarning 87% obuna bo'lmasdan tomosha qilyapti. Iltimos obuna bo'ling va like bosing. Agarda shu video 5000 ta like yig'sa, Bonikaga sevgi izhor qilaman.